Assalomu alaykum, Shavot Avto kanali obunachilari. Bugun sizlarga navbatdagi reklama, do'stlar, non topar xo'jalik bop traktor ko'rsatamiz. Oldindan aytib o'tamiz, краска lari родной, bunda molasi bor ekan. 6 oyni romandan yasalgan deydi uni. Tushunganlar o'zi biladi. Dum og'ir ekan lekin. Balonlar ham zo'r, akkumulyatorlari bor. Kalitni bir roz yonib turibdi traktor. Arvasi bor, прицеп i, keyin u yerda chizilan bor, ko'rsataman chizilan ham. Traktorning holati zo'r ekan lekin motor bir marta ochilgan ekan. Boshqa remont bo'lmagan. Toza remont bo'lgan o'zi. Salonlari zo'r, magnitofon, kolonka, hamma narsasi bor yana. Pioner magnitofonlar, Pioner kolonkalar turibdi. Yana balon holatlari zo'r. Balonlari законный. Так, и nomer ham bor yana 181. Yana документальный. Tekis motordan ham o'tgan deydi. Arvasini ham holati zo'r, balonlari чёткий ekan. И arvani ham nomeri bor yana. 272 крутой nomerlarda. Buni arvani ichlari ham toza, do'shilib, ya'ni chirik qolgan emas. Чёткий holatda turibdi. Bahosini, do'stlar, qaranglar. Traktorning o'zi, arvasini, плуг ini, и chizilini, molosini 55 million so'mda turibdi. Kelishib beraman deydi. 10 dona chizila turibdi, qaranglar. Yana. Yana. 55 million so'm narx aytib turibdi. Ekranni pastida прямо yegani traktor, do'stlar. Telefonlashasizlardan bemalol kelishib olsangizlar bo'ladi. To'g'ri, oldingizga o'tirib haydab ketaverasizlar ekan. Документальный ekan bu. Nomerlar ham крутой nomerda. Devni solib haydab ketaverasizlar. Краска lari родной. Чёткий holatda turibdi. Xullas, ekranni pastida nomer qoldiraman, telefonlashib, egadan kelishib olaverasizlar. Birdan birdan laykni bosib, traktor izlab obunachilarga tashlab qo'yamiz, do'stlar, videoni.